assalomu alaykum yaxshimisizlar yaxshimirsizlarmi hozir bitta gap gapiraman faqat odam dedan kulmaysizlar hm qilmaysizlar прикоl ham qilmaysizlar hokim ota sizga tegishli bu gap nima uchun o'ttiz bir kuni keldingiz ko'rdim man sizni Madana yo'natmadi madina klubga keldingiz o'ttiz bir kuni yonizga bordim даже betimga ham qaramadingiz nima uchun nogironligim uchunmi aybim nima epilepsiya epilepsia turaman bolaligimdan beri nogironman epilepsiyaman miyamda o'simta bor raqman nima bittagina yetimni dardini eshitish shunchalik qiyin qildimi sizga svetimiz o'chiyapti ko'chamiz asal qilinmagan na moddiy yordam olaman pensiya kam olaman dorimga yetmaydi nima uchun nogironni tiylamay boshqalar tiyladingiz Satta boyvacchalarni tiyladingiz bir chekkada nogiron qolib ketdi Yaqiningizga borsam men hokim emasman orqamdan kelyapti hokim dedingiz lekin bilaman-ku. даже betimga ham qaramadigiz gapirmadiniz ham pisanham qilmadigiz odamni перезнавать ham qilmadingiz nima uchun hokim ota nima aybim nogiron bo'lganimgami hech qayerda ishlaolmasan xudoga shukur onam borki qariyapti man sizni yoningizga borish maqsadim iltimos <icana boards> moddiy yordamimni to'g'irlab bering yo bo'lmasa temir daftarga kirgizing demoqchi edim даже eshitmadingiz nah ham manga подаркаz kerak emast umuman hech balo bala kerak emas даже pul ham kerak emas menga sizga hech balo kerak emas faqat temir daftarga yo ayollar daftariga kirgizing deb bordim man sizga ichkariga umuman kirgizmadi madinay klubga nima uchun boshqalar kirdiyu mani kirgizmadi nima mani man mumkin emasmi eski kiyimda kirish mumkin emasmi sizni yoningizga обязательно yangi kiyim kiyib kelish kerakmi kiyimga qarab baho berasizmi hokim ota qachongacha buyda o'tib ketadi u oldingi safar ham kelundingiz tupikdan qaytib ketuvdingiz bu safar keldingiz mandan klubga keldinizu aynaldinizu даже menga qaramadingiz ham yoningizga bordim ham qo'ymadi majburman chiqishimga gulistonga boradesam gulistonga bora desam umuman kasalim qo'zilyapti vashе kasalim kasalman turolmayman ham yuramana lekin yana qaytib kelaman boshlarim og'riydi miyamda o'sinta raкman buim burnni tepasida operatsiya qilish kerak pulim yo'q mayli nogironlarni uyga kirib turib bir martasiga bo'lsa ham kirib turib olmadingiz olmadingizu uyga kirib turib havor oling shularni dardini eshiting iltimos sizdan hatto bu xursand bo'ladi mayli pul ham bermasangiz ham mayli kiring mehr oqibat qayerga ketdi hokim ota iltimos sizdan yo'lchiyeva sayyoraman istiqlolda fazagov o'n oltida turaman onam bilan hech qayerda ishlamayman ikkinchi gruppa nogironman nima uchun nogironlarni uyiga kirmaysizu sattaboyevachalarni gapini eshitganiniz uchun menga alam qilib ketdi